Assalomu alaykum, azizlar, yurtdoshlar. Xudo xohlasa, bugungi ikkinchi подарка ko'rsatuvimiz Qirtepa mahallasida bo'ladi. Shu xonadonda yashovchi otaxon onamizni 40 yoshlari bilan tabriklab keldik. Turmush o'rtoqlari nomidan, farzandlari, ota onasi, jamiki qarindosh tug'an amma xolalar nomidan tabrikimiz ko'rib guvohi bo'lasizlar. Bugun ko'zlaringiz chaqnab yulduzdek, quyosh yuzingizga nurlar ilgan kun. Dunyoga keldingiz siz qoshi ko'zdek, olamga baxt berib siz tug'ilgan kun. Omadlar ergashsin qadamingizdan, rahmatlar ergashsin qadamingizdan. Avvalambor assalomu alaykum, azizlar va yurtdoshlar, og'alarim, onalarim, opalarim, yaxshi o'tiribmisizlar? Kech bo'lganda bezovta etmadikmi? Ataxon og'amizni tabriklab keldik. Og'am qanaqa? Og'am, tabriklaymiz. Na bo'lsa endi ming bor uzr so'rab chiqasiz endi. Ataxonni tabriklaymiz. Shukrona kunlar, tavallud topgan ayyomlar muborak bo'lsin. 40 yosh qarshi olibsiz, og'am. Ilohim 50 yosh, 60, 70, boringki 100 yoshga kelgan vaqtingiz ham shunatib qatordan kam bo'lmasdan, qarindosh tug'anlar, farzandlar, yaqinlar bilan kelib, og'am sizni shu vaqtdan tabriklar qilib o'tirishni nasib etsin. Avvalambor sizni bu yerda turmush o'rtog'ingiz Nafosat akamiz nomidan tabriklaymiz. Enangiz bor, Zamira onam nomidan, bu yerda ukalaringiz Davronbek, Azizbek, Jumagul, kuyovingiz Abrorbek og'amiz nomidan tabriklaymiz. Bu yerda farzandlaringiz bor. Alijon, O'rinboy, Jamoliddin, Kamoliddinlar nomidan, keliningiz Omongul nomidan, bu yerda kelinbiyingiz bor, Ozoda, Sabohat onalarimiz nomidan. Qolaversa, shu yerdagi jamiki qarindosh tug'anlar nomidan tabriklaymiz. Qolaversa, og'angiz Ikromboy og'amiz nomidan, yengangiz Ra'no akamiz nomidan ham tabriklaymiz. Shu yerda farzandlar yana chiroyli sovg'alar bilan yaqinlar ko'rishamiz deb turibdilar. Bizlar chiroyli qo'shiqimiz bilan davom qilamiz. Qarindosh tug'anlar kelib bemalol og'am bilan ko'risharasizlar. Yana bir bor tabriklaymiz. Shukrona kunlar muborak bo'lsin. Tabriklaymiz, qani? Gap ko'risharamiz. Bugun sizning tug'ilgan kuningiz, men uchun o'tibdi umringiz. Oldimizda sog' omon yuringiz, ey dada, sizni yaxshi ko'raman. Bugun sizning tug'ilgan kuningiz, men uchun o'tibdi umringiz. Oldimizda sog' omon yuringiz, ey dada, sizni yaxshi ko'raman. Dada, sizni yaxshi ko'raman. Dada, sizni yaxshi ko'raman. Bugun keldi siz tug'ilgan kun, ey dada, sizni yaxshi ko'raman. Qariganda kulib yayrasin, mening to'ylarimda o'ynasin. Allohim ham sizni qo'llasin, ey dada, sizni yaxshi ko'raman. Qariganda kulib yayrasin, mening to'ylarimda o'ynasin. Allohim ham sizni qo'llasin, ey dadajon, sizni yaxshi ko'raman. Dada, sizni yaxshi ko'raman. Dada, sizni yaxshi ko'raman. Bugun keldi siz tug'ilgan kun, ey dada, sizni yaxshi ko'raman. Rahmat, salomat bo'linglar. Qani bir chiroyli. Qarsaklar bo'lsin endi. Aha, yana bir bor tabriklaymiz. Ilohim, ishkona kunlaringiz, tavallud topgan ayyomlar muborak bo'lsin. Ilohim, shuning tavallud ayyomlari ko'plarni shunatib, farzandlar bilan, yaqinlar bilan inshaalloh o'tirishlik nasib etsin. Alloh taolo egam bergan yoshi chiroyli qilib, mazmunli qilib, shu aytgan bilan birgalikda, shu onam bor farzandlaringiz bilan birgalikda, ilohim, shu xonadonlarda to'ylar qilib, mudomo yaxshi kunlar qilib o'tirishlik nasib etsin. Yana bir bor tabriklaymiz. Endi bizlar shu yerga kelishimizga sababchi bo'lgan shu yerda yana ukalaringiz bor, og'alaringiz bor. Shular shu tashabbus ko'rsatib, shunatib kelib, og'amizni tabrik qilasizlar, og'amizni tavallud ayyomlari bizlarni boshimizda bosh bo'lib turibdilar. Shu atamizni o'rnida atalar. Ilohim, umrlari uzoq bo'lsin, yaxshi ko'ramiz. Shu hamisha shunday bizlar boshimizda bosh bo'lib tursin dedilar. Ilohim, og'zibirchiliklarga ko'z tegmasin. Ilohim, hamisha shunday bir-biringiz bilan og'zibirchilik qilib yurishlik hamisha nasib etsin. Yana bir bor tabriklaymiz. Ilohim, umringiz uzoq bo'lsin. Qani endi shu yerda og'amiz uchun bir chiroyli qalb istaklar, tabriklar bo'lsa, endi bir qabul qilib olamiz. Kimdan boshlaymiz? Og'a, o'zingiz boshlab berasiz. Assalomu alaykum, avvalambor. Ataxon uka, shu Xudoyim, shu Xudoy taoloni bergan yoshi endi biza falon yosh deb tilab qilamiz. Xudoyim, shu 40 yoshina kiribsan, shuni Xudoyim shu yana shundan ikkisini ko'r, Xudoyim. Shu bolalarning baxtini, aqtiqlarini, cho'g'larning boshini sog' salomat yurur. Topganim hamisha yaxshi kun to'ylara, dasturxonlara nasib etsin, Xudoyim. Omad ishlariga. Birgalikda, Xudoyim. Ilohim. Yine bir gün oğlum Ataxonning tug'ilgan kuni ekan. Xudoyim, 100 yoshga kirgay. Qo'shqonlari bilan qo'sha qirib, o'rab o'sib, yeyilib azilg'aylar, Xudoyim. Ko'p ko'p aqtiq cho'liqlar, yo'liqlar ko'rib nasib etgay, Xudojonim. Sog' bo'lg'aylar. Mening baxtima shularım sog' bo'lg'ay. Uzoq umrga davlat bergay. Xudoyim, shularning o'qochisini ko'rmagayman. Sog' bo'lib birgaylar, doimo baxtli bo'lg'aylar, og'zibirchiliklarni bergay, suvchi qo'yg'ay. Xudoyim, neki yurtda, olamda yaxshi niyat bo'lsa, shularga tilayman. Sog' bo'lg'aylar, Xudoyim. Ataxon aka, seni tug'ilgan kuning bilan tabriklayman. Ilohim, 100 yoshlarga kirib yurgaysan, bolalaring baxtini ko'rgaysan. Marjon bilan qo'sha qarib, qari momo buva bo'lib yurgaysizlar. Hammalaringiz sog' salomat bo'lgaysizlar. Tabriklayman tug'ilgan kuning bilan. Men yordamdan chiqarman. Shugina qizim ham sog' bo'lg'ay, o'rab o'sgay. Deyilib yozilib birgaylar, Xudoyim, sog' bo'lg'aylar. Yaxshi aka, tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Bolangiz baxtini hamisha sog' bo'lib, bizlar baxtimizga sog' bo'lib yurgaysiz hamma. Azizlar, yana bugun Xudomizning tug'ilgan kuni ekan. Mana 40 yillik yubiley ekan. Xudoyim, umrlari uzoq bo'lsin. Nafosati bilan qo'sha qarisinlar, iloyim. Zamir enaming, Iqtidor enaming, baxtlarni Xudoyim ana shular sog' salomat o'tirib, farzandlarni baxti taxtini suyansinlar, iloyim. O'rinboying to'ylarini bosh bo'lib birgaylar, Xudoyim endi. Jamoliddinning, Kamoliddin ham uylantirib, shular boshchi bo'lib, katta oilaning boshchisi bo'lib, karomboshi bo'lib, nafosat bilan Xudoyim qo'sha qarab o'tirg'aylar. Topganlari faqat yaxshi kunlarga buyurg'ay, aqtiqlarni sevib, cho'liqlarni sevib o'tirg'aylar, otlarni adashtirib o'tirg'aylar, iloyim endi. Ko'payinglar, avlodlaringiz ko'paysin, iloyim. Hamisha yaxshi kunlarda kelib, sizlar bilan birgalikda bo'lish hammamizga nasib etsin. Kelgan ekan. 100 yoshlarga yurgaysiz. Indiki Xudo xohlasa aqtiqlarimiz bilan birga inshaalloh o'tirmak nasib bo'lsa. Azizbek nomidan. O'shani nomimdan tabriklayman. Rahmat, salomat bo'linglar. Qani bir chiroyli qarsaklar bo'lsin endi. Aha, yana bir bor tabriklaymiz. Ilohim, shukrona kunlaringiz muborak bo'lsin. Shu Alloh taolo egam bergan yoshi chiroyli qilib, mazmunli qilib, shu farzandlaringiz bilan, turmush o'rtog'ingiz bilan birgalikda shu xonadonlarda o'tkazishlik nasib etsin. Ilohim, shu keyingi yillar kelgan vaqti hoji ota bo'libsiz, hoji ona bo'libsiz deb kelib ham tabriklar qilib o'tirganmiz. Ilohim, shu farzandlaringizni boshimda bosh bo'lib, shular ham to'ylarimda bosh qosh bo'lib turishlik nasib etsin. Yana bir bor tabriklaymiz. Onam, sizni ham tabriklaymiz. Ilohim, umringiz uzoq bo'lsin. Shunday yana farzandlaringizni boshimda bosh bo'lib turibsiz. Ilohim, umringiz uzoq bo'lsin. Shu aqtiqlaringiz ham, chorliqlaringiz ham shu xonadonlarda to'ylarni qilib, Oq fotihalar berib, boshimda bosh bo'lib o'tirishlik siz ham nasib etsin. Ilohim umringiz uzoq bo'lsin. Endi shu yerda onam, siz uchun bir farzandlar nomidan chiroyli she'rimiz bo'ladi. Sizlar ham sog' bo'ling. Shodliklarim sig'may ketar tanamga. Bolam deya kirib kelsa xonamga, farishtaga o'xshar deyman aslida. Farishtalar o'xshar meni onamga. Donolardan o'tib tushar zehni bor, dunyolarga yetadigan mehri bor. Allasida o'zgacha bir sehri bor. Farishtalar o'xshar meni onamga. Kerak emas, kerak emas tillo yuzar onamga, kerak emas qanotu par onamga. Shu sababdan farishtasiz deyolmayman onajon, farishtalar o'xshar mening onajonimga, deydi farzandlaringiz. Ilohim, onam, hamisha shunday farzandlaringizni boshida bosh bo'lib, duogo'y bo'lib, oq fotihalar berib o'tirishlik nasib etsin. Yana bir bor tabriklaymiz. Ilohim, shu xonadonlarda mudomo yaxshi kunlar, to'ylar bo'lsin. Bizlar kelib jamoamiz bilan hamisha shunday yaxshi kunlaringizda sherik bo'lib o'tirishlik bizlar ham nasib etsin. Qolaversa, endi shu yerda O'rinboy otamizni ham eslab o'tamiz. Ilohim, yotgan yerlari jannatdan bo'lsin, oxiratlari obod bo'lsin. Endi shu yerda farzandlardan, qizlardan chiroyli bir shu taklif bildirib edilar. Otamiz uchun bir chiroyli qo'shiqimiz qo'yib beramiz. Ilohim, oxiratlari obod bo'lsin. Bugun go'zal oqshomdan qani ko'nglim to'lsaydi, yuzlarim nomaga emas, ich ichidan kulsaydi. Sog'inaman, bilmaysiz, tasavvur qilolmaysiz. Oramizda padarim, otajonim bo'lsaydi, hammamizga bosh bo'lib, boshimizga toj bo'lib, to'yda quyoshim bo'lib, otajonim bo'lsaydi, hammamizga bosh bo'lib, boshimizga toj bo'lib, to'yda quyoshim bo'lib, otajonim bo'lsaydi. Bugun hamma yig'ildi, otam o'rni bo'lindi. Odam yomon sog'indi, otajonim bo'lsaydi. Duolari afzalim, biram soddadil halim, qiblagohim padarim, otajonim bo'lsaydi, hammamizga bosh bo'lib, boshimizga toj bo'lib, to'yda quyoshim bo'lib, otajonim bo'lsaydi, hammamizga bosh bo'lib, boshimizga toj bo'lib, to'yda quyoshim bo'lib, otajonim bo'lsaydi. Yashab yana ozgina keyin xasta. Rahmat, salomat bo'linglar. Yana bir bor tabriklaymiz. Ilohim, umrlaringiz uzoq bo'lsin. Shu otamiz ham yotgan yerlari jannatda bo'lsin. Ilohim, oxiratlari obod bo'lsin. Ilohim, bundan buyondan mudomo shu xonadonlara yaxshi kunlarda, to'ylarda bizlar ham shu kelib o'tirishlik nasib etsin. Yana bir bor tabriklaymiz. Endi faqat yig'latish uchun kelmadik. Bugun quvonchli kun, yaxshi kun. Bir sho'x qo'shiqlar bilan, qarindoshlar bir yalla qo'shiqlar bilan davom qildirsak, qanasa o'ynab kulamiz. Sho'x qo'shiqlar bilan davom qildiramiz. Qarindoshlar, o'ynab kulamiz endi. Qani. Yana chiqamiz. Aha. Qani, ona, o'ynaymiz, qani. İşte, aha. Yar saçları tar, leblerinde bal var. Gözüm doymaz gözünden, aşkıysa kumarım var. Yar saçları tar, leblerinde bal var. Gözüm doymaz gözünden, aşkıysa kumarım var. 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 Kezda xumorim bor, shu kezda xumorim bor, shu kezda xumorim bor, shu kezda xumorim bor. Yurakda sevganimni bilganida go'zalim, bilganida go'zalim. Marjonni qadrima yetmasmidi yor, yor, yetmasmidi yor, yor. Yor sochlari tor tor, lablarimda bor bor, ko'zim to'ymas yuzingdan, shu kezda xumorim bor. Shu kezda xumorim bor, shu kezda xumorim bor, shu kezda xumorim bor, shu kezda xumorim bor. Rahmat. Dada, sizni yaxshi ko'raman. Buni ko'pam ayta olmayman. Dada, sizni yaxshi bilaman. Ko'z yoshimni ko'rsatolmayman. Kuchsizlikka yo'ymang, otam. Ko'ngli bo'shdek qo'ymang, otam. Qalbimdagi mehrimga so'z bersam hecham chiday olmayman. Viqorlari osmonim, salobati ummonim, adajonim, otajon. Viqorlari osmonim.